Chorshanba yong'inlar profilaktikasi kuni. Soha xodimlari tomonidan aholi gavjum bo'ladigan bino va inshootlarda, savdo majmualari, dam olish maskanlarida yong'in bilan bog'liq turli ko'ngilsiz holatlarning oldini olish maqsadida yong'in taktik o'quv amaliyot mashg'ulotlari o'tkazilmoqda. Hozir shu haqda. Poytaxtimizning Chilonzor tumanida 7 ta yirik savdo va ko'ngilochar markazlari mavjud bo'lib, ayni o'quv taktik mashg'uloti tuman hokimligi yong'in xavfsizligi bo'limi xodimlari hamkorligida uyushtirildi. Tadbirdan ko'zlangan maqsad inshootning yong'inga qarshi holatini o'rganish, ko'ngilsiz hodisaning oldini olish, shuningdek har qanday holatda ishchi xizmatchilar shayligini ta'minlash, aholini esa xushvorligini oshirishdan iborat. E'tibor bering, yirik majmua ichida joylashgan kinoteatrda yong'in sodir bo'ldi. Shu zahoti avtomatik tarzda yong'indan xabar beruvchi qurilma ishga tushdi. Savdo va ko'ngilochar markaz ishchi xizmatchilari odamlarni qutqarish harakatlarini boshladi. Voqea joyiga qisqa vaqt ichida yong'in o'chiruvchilari yetib keldi. Bugungi o'quv mashg'ulotimizga 4 ta asosiy va 1 ta maxsus avtonarvon yong'in avtomobillarimiz jalb qilindi. Shuningdek, hamkorlik xizmatlari, suv soz xizmati, tuman gaz, tuman elektr tarmoqlarining avariya xizmatlari, favqulodda vaziyatlar, qutqaruv xizmatlari hamkorlikda o'quv mashg'ulotimizga jalb qilindi. Bunga o'xshagan tadbirlarimiz to'xtab qolmaydi. Bundan keyingi rejalarimizda ham shu turdagi obyektlarda yong'inlarni o'chirish, insonlarni qutqarish bo'yicha o'quv mashg'ulotlarni rejalashtirganmiz. Yong'in sodir bo'lgan vaqtda majmuadagi ishchi xizmatchilarning dastlabki qutqaruv harakatlari yong'in xavfsizligi bo'limi xodimlari tomonidan kuzatilib, kamchiliklar aniqlab olindi. Mashg'ulotlar yakunida yong'in xavfsizligini mustahkamlashning samarali usullari haqida tushuntirib o'tildi. Ma'lum qilinishicha, Chilonzor tumanida joriy yil boshidan buyon bunday yirik o'quv mashg'uloti 18-marotaba tashkil qilingan.